Ko'p tipi so'ragan mijozlarimizga mana Lamiraj firmasiniki. Mana buni narxi 50 dollar. Bundan 40-42 размер qoldi. Narxi 50 dollar кофта yubka. Mana bunisidan ham ikkita qoldi, 40-42, narxi 50 dollar. Yana mana bu firmamizdan qoldi. Nechaga размер? 42 qolgan, 44 ga keladi. Ikki dona mana shu qolibdi, narxi 65 dollar. Chunki yana уже bitta ikkita qolganlarni tushirib berib boryapmiz, ushlab o'tirmayapmiz. Bu ham 65 dollar. Bu ham bitta dona qolibdi. 48 размер ekan. Leon yengi uzun, yubkalari ham hammasi uzun uzun yubkalar bular ham. Yana mana bu qorasidan 44 qolibdi. Bu ham 65 dollar. Mana yubkasini ko'rsa, yubkasi rosa uzun mana. Yubkasi ham uzun uzun. Yana mana buchi anaqa Vita Garciyaniki, bu ham 50 dollardan. Vita Garcia mana 42 ga qolgan, 44. yana 44 qolgan. Bu ham 50 dollar. Bu Leon. Mana yubkasi ham mana uzungina. Mana bemalol to'g'ri keladi, to'kilib turadi. Leon и mana bunaqa fransuz gipyur bilan ishlangan. Yana mana bunimizdan 46 qolibdi. Exposline'niki hech ko'rinmaydi. Yubkasi, кофта yubka mana buni narxi 50 dollar qilib yubordik. Chunki bitta-bitta qoldi-da. O'shaning uchun ushlab o'tirmayapmiz. Bilan 50 dollarga berib yuboryapmiz. Mana bu ham 50 dollar. Yubkasi ham uzungina. Размер nechaga qaraman mana bunikini. Buni размер i 46 ekan. Yana mana bu ham qolgan, bunisi 48. Бордовый si 48 ekan. Bu ham 50 dollar. Yubkasi mana uzungina, ko'ryapsizlar. Hammasi yengi uzun, yubkasi uzun. Кофта yubkalar 50 dollardan.